Assalomu alaykum mana aziz YouTube kuzatuvchilar. Bugungi videomiz paqir ishlab chiqarish, paqir stanoklar, paqir ishlab chiqaradiganlar mana ko'pchilik so'ragan video. Mana shunday qismlardan tayyorlanadi. Xullas hozir ustakamizga aytamiz mana paqir to'g'risida hozir tushuntirib mana yasalishini ko'rsatib berishadi mana. Stanovlar sotiladi, paqirlar ham kerak bo'lsa, optimga kelishiladi. Mana shunday mana, tunikadan mana shu paqirlar yasaladi. Qani boshlanchi mana. Paqir yasayaptilar mana. Onda qirg'ovlari buni, onda tayyor, ana narsa. Ikki dona stanovdan chiqarib oldilar. Shunday chekeyaptilar. Aha. Endi yurgizib ko'rsatinchi ikkinchi qismni. Mana birinchi qism. Bunga qilishadimi? Mana bu paqir stanok. Mana shunaqa stanoklar sotiladi. Azizlar, mana ko'ringlar, kimga kerak bo'lsa. Mana shunday paqirli stanoklar yasalib sotiladi mana. Paqirni o'zini ham optimga yasab berishadi mana. Hozir ko'ramiz. Mana paqir yasayaptilar mana. Kimga stanoki kerak bo'lsa stanok ham, agar paqirni o'zi kerak bo'lsa ham paqirlar ham bor. Mana. Qani? Zo'r. Mana u ichidagi yozuvni ham o'sha qo'shni viloyatlarni yozuvini ham yozib berishar ekan. Masalan, Buxoro, Samarqand, Toshkent yozuvlarini ham berishadi, zakaz qabul qilishadi. Mana ko'ringlar. Mana. Qancha vaqt ketdi? Bitta paqirga? 5 minut. Na, uzog'i, uzog'i. 2 minutda bitta paqir chiqyapti mana. Kimga kerak bo'lsa, mana shu stanoga ham sotiladi. Stan yangi stanolari bor. Zakaz qabul qilishadi. Va paqirni o'zi kerak bo'lsa ham, paqirni o'zini ham optimga berishadi. Ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlarga murojaat qiling. Dastavka qanday aka? Dastavkasi bo'lmaydimi? Masalan, qo'shni viloyatdan telefon qilaman, masalan, Qoraqalpoq, Qashqadaryo chiqarib beraverasizlar telefon qilsalar? Ha, beraveraman. Uni telefon qilsanglar, mana xolasanglar stanok, xolasanglar paqirni o'zi kerak bo'lsa, optimga chiqariladi. Ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlarga murojaat qiling. Yana biz bilmagan savollar bo'lsa telefon qilib murojaat qilinglar. Mana yerda mana yana zakatovka paqirniki mana. Xudo xolasa shunda paqirlar tayyor bo'lyapti. Kimga kerak bo'lsa mana telefon qilib murojaat qilinglar. Mana azizlar, sog'-salomat tayyor paqirlar. Bizda Samarqand tomonida chelak ham deyiladi bu. Mana temirdan yasalgan paqir chelak optimga beriladi. Sifatiga gap yo'q. Ishlash jarayonida mana o'zlari yasayapti. Mana shunday paqirlar mana. Mana shu paqirlar sotiladi. Paqir stanok ham bor, agar kimga kerak bo'lsa. Ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlarga murojaat qiling. Mana shu paqirlar optimga beriladi. Qo'shni viloyatlarga dastavka ham qilishadi. Biz tomonda Samarqandda esa buni chelak deyiladi. Mana ko'ringlar. Qo'ldan kelgancha o'ylaymizki, yaxshi video bo'ldi deb o'ylaymiz. Ko'pchilik so'ragan mavzu paqir ishlab chiqarish qanday ishlanadi, qanday bo'ladi deyishadi. Mana shu kimga stanoki kerak bo'lsa, stanoki sotiladi. Agar kimga paqirni o'zi kerak bo'lsa, o'zi kelishtirib beriladi optim narxda. Ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlarga murojaat qilsangiz, dastavka ham qilishadi.
Har xil razmerlari va har xil katta kichiklari qalinligida bo'ladi bu. Zakaz qabul qilishadi. Mana. Hozir mana bu paqirning tagini yasayaptilar. Mana shunday mana paqirning tagi. Ha mana. Mana o'rtasida mana bitta xolasizlar mana o'zingizlar brendlaringizni aytgan narsalaringizni o'sha yozuvlarni taklab berishadi. Masalan, Buxoro, Samarqand, Toshkent deb yozsangiz ham bo'laveradi. Aziz do'stlar, o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Sog'-salomat bo'linglar. Mana.